Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad. Amma ba'd. Alloh taologa hamd salom payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi wasallam va durud va salovatlar bo'lsin. Alloh taolo har bir narsani juft-juft qilib yaratdi va har bir narsani o'zini o'lchovi miqdori bilan yaratgan zot Alloh taologa hamd salom bo'lsin. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam butun ummatlarga risolat yo'lini, iymon yo'lini ko'rsatdi. Bu yo'lda sobit qadam bo'lib ummatlariga go'zal davona bo'lgan, qudva bo'lgan zot Rasul akram sallallohu alayhi vasallam va durud va salovatlar bo'lsin. Assalomu alaykum muhtaram aziz birodarlar. Bu xonadonga tashrif buyurgan aziz mehmonlar, Alloh taoloni aziz mehmonlari bu xonadonga xush kelibsizlar deymiz. Bu xonadonga jamlanishligimiz, bu to'planishligimiz boisi bu xonadonni, bu oilani kattalari bo'lgan, bu xonadonni boshlari bo'lgan Obiddin hoji otamizni farzandlari, Muhiddin domlamizni jigarbandlari Muhammadxon nikoh to'ylariga hozir bo'lganmiz. Valimalarida guvoh bo'lib, mana shu yoshlarni haqqiga chiroyli duo qilamiz deb va mana shu nikohga guvoh bo'laylik deb mana shu ziyofat ustida dasturxonni ustidamiz. Alloh taolo bu xonadonga bu kelinga kelinni qutlu muborakli qilsin. Bu bo'layotgan valimani o'zi barokatli aylasin. O'zini shariatiga, Rasul akram sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga muvofiq bo'lishligini Alloh taolo o'zi ta'minlasin. Albatta bu xonadon hammalarimizga ma'lum. Bu xonadon albatta siz bilan bizga qudva bo'ladigan, siz bilan bizga namuna bo'ladigan xonadon. Chunki bu xonadonning sohiblari mana bu hudud domlamizni hammalaringizni taniysizlar, tanimiz. Allohning dinini xizmatida, Allohning baytini xizmatida mana bir necha yildan beri xizmat qilib turibdilar. Alloh taolo o'zi chiroyli qabul aylasin. Mana farzandni zimmasidagi haqqi bilan birga ota-onani ham farzandni ustida haqqi bor ekan. Mana shu haqlardan bittasini ado qilishlik uchun nikoh to'yi, ya'ni farzandlarning nikoh to'yida ishtirok etib turibmiz. Albatta bu nikoh valimasi juda barokatli, Alloh taoloning eng katta bir mo'jizalaridan, Alloh taoloning bandaga bergan eng katta bir ne'matlardan biri hisoblanadi bu nikoh ne'mati, nikoh valimasi. Nikohni naqadar buyuk narsa ekanligini, Islom shariatida nikohga shu darajada qattiq e'tibor berilganligini va nikohni naqadar Islomni muqaddasotlardan ekanligini, muqaddas sanalganligini mana shu oyat hadislardan, Alloh taoloning shariati, Rasul akram sallallohu alayhi vasallamni nikoh borasidagi ko'rsatgan ko'rsatmalarini o'rganib, eshitib hammalarimiz bir ibrat oladigan va nikohni qanaqangi buyuk narsa ekanligini his qilishligimizga arzirli dalilda yetarli. Bu majlisimiz nikoh majlisi bo'lganligi uchun so'zimizni shu nikohga taalluqli bo'lgan oyat hadisdan boshlasak-da, anavdan keyin bandi nasihatimizni davom ettirsak. Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zini oyat karimasida marhamat qilib aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Rasululloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, Alloh taoloning eng katta bir mo'jizalaridan, oyat belgilaridan biri shuki, Alloh taolo sizlarni erkak va ayol qilib yaratdi. Alloh taolo siz bilan bizni erkak va ayol qilib yaratdi. Erkak va ayol qilib yaratilishdagi Alloh taoloning eng katta hikmatlaridan birini oyatni davomida Alloh taolo o'zi bayon qilib berdi. Nima uchun erkak va ayol qilib yaratdi? Nima uchun Alloh taolo insoniyatni bir ayol, bir erkak bo'lib, oila qilib, oila qurib yashashlikka buyurdi? Sababini Alloh taolo aytadiki, litaskunu ilayha, ya'ni ayollaringizdan taskin olishligingiz uchun. Erkak va ayol qilib yaratilishidan maqsad erkak va ayol qalbi xotirjam bo'lishligi va qalbiga orom, qalbiga sakinat, qalbiga xotirjamlik tushishligi uchun ekan.
qalbiga bir sakinatni, xotirjamlikni hosil qilishlik uchun Alloh taolo erkak va ayol qilib yaratdi. Va biz mana shuning ustida, mana shuning guvohi bo'lib turibmiz. Erkak va ayol bo'lib yaratilishlik. Va yana Alloh taoloning yana bir mo'jizalaridan biri shuki, erkak va ayol qilib yaratdi, bir-biridan taskin, orom olishlik uchun va shu nikoh orqali bo'lishligini Alloh taolo iroda qildi, halol yo'l bilan. Nikohning sababidan Alloh taolo va ja'ala baynakum mawaddata va rahma, va sizlarning o'rtalaringizni nikohning sababidan keyin erkakni ayolga, ayolni erkakka muhabbatli, bir-biriga mehrli, mawaddatli qilib qo'ydi. Mana shu Alloh taoloning eng katta bir mo'jizalaridan biri. Albatta, fikr qiladigan kishilar uchun, tafakkur qiladigan qavmlar uchun bu narsada, erkak va ayolda, nikoh borasida, oila borasida juda katta Alloh taoloning oyat belgilari bordir deb turib Alloh taolo marhamat qildi. Demak, mana shu oila qurishlik, nikohlanishlik, erkak kishiga ayol ne'mati berilishligi, ayol kishiga erkak ne'mati berilishligi haqiqatda bu eng katta bir fazilatlardan, eng katta bir Alloh taoloning ne'matlaridan ekanligini bilishligimiz mumkin. Nikoh haqiqatda bandaga berilgan eng katta bir ne'mat. Alhamdulillah, mana bizning diyorlar, bizning musulmon xalqi nikohsiz oilani tasavvur qila olmaymiz. Nikohsiz oila qurishligini hech birimiz tasavvur qila olmaymiz. Alhamdulillah. Mana shu nikoh ne'mat ekanligini banda yaxshi bilishligi kerak bo'ladi. Nikohning ne'matligi tarixga bir nazar soladigan bo'lsak, ana shu nikohning ne'matligini ko'ramiz. Alloh taolo otamiz Odam alayhissalomni yaratdi, otamizga vatan qilib jannatni berdi. Siz bilan bizni otamizni, Odam zotini, Odam bolasini asl vatani jannat hisoblanadi. Ana shu jannatni Alloh taolo siz bilan bizga, otamizga berdi. Va ana shu joyda mana jannatni hammalarimiz eshitganmiz. Insonni ko'zi ko'rmagan, qulog'i eshitmagan hali nozik ne'matlar bisyor. Jannatda hech qanaqangi mashaqqat, hech qanaqangi qiyinchilik bo'lmasin. Jannatda hech qanaqangi siz nimani bu dunyoda muammosini o'ylasangiz, jannatda o'shani muammosi hal qilingan, faqatgina rohat, faqatgina ma'isha, faqatgina bu dunyoda qilingan solih amallarini mukofotini oladigan. Jannat ahli lekin bir narsadan hasrat qilarkan, nadomat qilarkan. Bu dunyoda zikrsiz o'tgan vaqtlarida, bu dunyoda zikrsiz o'tkazgan vaqtlarida, zikrsiz o'tkazgan soniyalardan afsus qilib, hatto o'sha soniyalarimni, o'sha daqiqalarimni bekor o'tkazgan ekanman derkan. Endi tasavvur qiling, ana shunday jannatda Odam alayhissalom istiqomat qilyaptilar, yashayaptilar. Alloh taolo bu joyni berdi. Lekin Odam alayhissalomning qalblari taskin topmadi. Qadagi oyatga muvofiq qalblari xotirjam emas. Alloh taolo buni o'zining ilohiy qudrati bilan bilardida va Odam alayhissalomga onamiz momo havoni yaratib berildi. Ana undan keyin qalblari taskin topdi, qalblari orom topdi. Mana shu narsadan, mana shu tarixga nazardan ham nikohni qanaqangi bir ne'mat ekanligini bandalarga nikohni nasib qilishligi eng katta buyuk bir ne'mat ekanligini banda yaxshilab his qilishi kerak. Ash-shukru min jinsil amal. Ulamolarimiz aytishadi, shukr o'zini jinsidan bo'ladi. Ne'matlarga hammalarimiz shukr qilishligimiz vojib. Thumma la tus'aluna yawma idin 'anil na'im. Qiyomat kunida bandalardan har bir ne'mat haqida so'raladi. Har bir bu dunyoda nima ne'mat bo'ladigan bo'lsa, hammasi borasida qiyomat kunida Alloh taolo so'raydi. Xuddi shuningdek yoshlarimizdan ham, biz erkaklarimizdan ham, ayollarimizdan ham oila, nikoh degan ne'mat haqida, erkak kishidan ayol degan ne'mat haqida, ayol kishidan er degan ne'mat haqida albatta qiyomat kunida so'raladi. Buni oyatlarimizda, hadislarimizda ko'rishligimiz yoki o'rganishligimiz mumkin. Endi buni shukri, nikohni shukri nima bilan bo'ladi? Nikohni shukri ana shu jinsidan bo'ladi degandek, nikohda, nikohdan keyin oila, er-xotin bir-birini haqqini bilsa, nikohni muqaddas bilib, nikohni avaylasa, asrasa va oilada erkak kishi er bo'lib erlik vazifasini chiroyli ado qilsa, ayol kishi ayol bo'lib oilada ayollik maqomida tursa, erini chiroyli xizmatida tursa, albatta ana shu nikoh degan, oila degan ne'matga shukr ado bo'ladi inshaalloh.
Nikah mana syud nikmat dengan mana pun diperlukan. Nikah amalan karena tangga amal. Yani biz nikah to'ylarini qilamiz, nikah marosimlarini o'tkazamiz. Shu narsani bilaylikki, shu qilayotgan amalimizni fazilatini, qilayotgan amalimizni hukmini yaxshi bilib olishimiz kerak. Mo'min kishi har bir ishda tadabbur bilan, har bir ishni fikr bilan qiladi. Qilayotgan amallarimizni hukmi, ya'ni farzmi, vojibmi, o'zi qanaqangi amalligini bilib turib, chiroyli holatda qilinsa, niyati chiroyliligi bilan, niyati to'g'riligi bilan savobga erishishimiz mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, qanchadan qancha oxirat ishlari bor, niyati yomonligidan dunyo ishiga aylanib qoladi. Qanchadan qancha oxirat dunyoning ishlari bor, bu dunyoning ishlari bor, niyati go'zalligidan, niyati chiroyliligidan oxirat ishiga aylanadi deganlar. Xuddi shuningdek mana nikoh to'ylarini qilamiz. Necha ming yillardan beri. Nikoh amali qanaqa bo'ladi? Ulamolarimiz hammalari aytishadiki, nikoh to'yi bu nikoh amali, nikoh qilishlik ibodat deyishadi. Ibodat juda katta bir ibodat hisoblanadi. Ibodatlikka mana oyat karimalarda bir qancha dalillar bor. Nikoh ibodat ekanligiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan juda katta namunalar bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda nikohga targ'ib qilib, nikohga buyurib aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim." وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِيمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ Alloh taolo aytadi. Sizlar qo'l ostilaringizda nikoh yoshiga yetgan qullaringiz bo'lsa, cho'rilaringiz bo'lsa, nikoh yoshidagilar bo'lsa, ulardan nikohlab qo'ying. Agar ular faqir bo'lishadigan bo'lsa, Alloh taolo o'zining fazlidan boy qiladi degan. Bu nikohga bo'lgan targ'ib, nikohga bo'lgan buyruq. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarini qaraladigan bo'lsa, Rasululloh aytadiki, "Nikoh sunnati, nikoh mana sunnatim. Faman rog'iba an sunnati falaysa minni." Kim nikohdan yuz o'girsa, u mana ummatim emas dedi. Rasululloh bir hadislar bor, nikohga shunaqangi ta'rif berganda yetadi. Nikohga o'sha ta'rif yetadi. Az-zivoju nisful iymon. Uylanishlik, nikohlanishlik, nikoh qilishlik iymonning yarmi deganlar. Iymonning yarmi. Bitta nikohni sababidan keladigan kelinni, uylanadigan yigitimizni iymonini yarmi komil bo'ladi. Subhanalloh deydigan bitta nikohni samarasi. Mana shu nikohni ne'matligi, ibodatligini yaxshi bilishligimiz nima uchun kerak bizga? Ya'ni nikoh roza ibodati, haj ibodati, zakot amali, namoz amali kabi shunaqangi bir katta ibodat. Hozir mana nikoh marosimida turibmiz. Mana xonadon sohiblari o'g'illarini, farzandlarini nikohini ustida turishibdi. Biz mana shu nikohga guvoh bo'lib turamiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sunnatlari Alloh taoloning bitta buyrug'ini, amalini, ijrosini ustida turamiz. Demak, biz ibodatda turamiz, birodarlar. Ibodatda Alloh taoloning maloyikalar hozir bo'ladi deydi. Mana shu ibodatni savobini, mana shu ibodatni qabuli uchun maloyikalar hozir bo'ladi. Ya'ni biz shunaqangi bir hozir, ajoyib bir vaqtda, ajoyib bir holatda turamiz. Ya'ni bu narsani aytishimizga sabab nikoh to'ylarini o'tkazishda mana shuni ibodat ekanligini ota-onalar yaxshi bilsin. Farzandini uylatyapti, urf-odat uchun emas, milliy qadriyat uchun emas, boshqasi uchun emas, hamma qilayotganligi uchun emas, yoki bo'lmasa shu to'y qilinarkan, boshqa bo'larkan, shunda holatda o'tarkan degan uchun emas. Har bir ota-ona, qiz chiqarayotgan ota-ona, o'g'il o'ylatayotgan ota-ona Alloh taoloning bitta farmonini bajaryapman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini ihyo qilyapman farzandlarim ustida. Va shunga men Alloh taoloning buyrug'iga muvofiq bosh bo'lib, mana shu oilani qurilishlikka xizmat qilyapman desa, inshaalloh mana shu nikoh to'ylaridan chiroyli holatda, chiroyli ibodatda o'tamiz. Demak, mana shu ibodat va ne'matligini yaxshi bildik, birodarlar. Endi ulamolarimiz aytishadiki, agar inson johiliyat ichida yuraversa, ilmsizlik ichida yuraversa, johillik ichida yuraversa, asl fitratdan uzoqlashadi deyishadi. Siz bilan bizni insoniyatda asl fitrati islom. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Kullu mavludin yuladu ala fitrati islom." Har bir tug'iladigan chaqaloq, har bir tug'iladigan mavlud islom fitratida tug'iladi deganlar. Islom bilan tug'iladi. Agar ota-onasi yahudiy bo'lsa, yahudiy qoladi, nasroniy bo'lsa, nasroniy qoladi. Johil oila bo'lsa, johil qoladi, dindor oila bo'lsa, o'z-o'zidan dindor qilib olib ketadi. Bu narsani aytishligimizga sabab mana shu bizni mana oldingi tuzum, sovet tuzumi deymizmi?
yoki bo'lmasa undan oldingi bizning jaholat davrimizmi, mana shu nikohlarining mohiyatini bizdan ko'tarib tashladi. Nikoh to'ylarini qanday o'tkazishlik, nikoh to'ylari qanday amal ekanligini bizdan asl holatlarimizdan chiqarib tashladi va g'ayridan yoki bo'lmasa g'arbni urf-odatlari, to'ylardagi bid'at xurofotlar alhamdulillah bu narsa yo'qolib ketdi. Oldin to'y bo'lsa, shu darajada katta isrofgarchilik va shu darajada ichkiliklar bo'lardi, inson qo'rqib ketardi. Ibodatning ustida mana shu holatni o'tkazishni tasavvur qiling. Allohning ne'matini mana shu holatda kutib olishlikni tasavvur qiling. Endi mana shundan ma'lum bo'ladiki, biz ham kattalarimiz, mas'ullarimiz mana shu to'yni qilishlikka mas'ul bo'layotganlar, farzandini nikohlashlikka, o'g'lini nikohlashlikka hariz bo'lib turganlar shu narsani yaxshi bilishi kerakki, to'yni avval qanday o'tkazadi, shariatga muvofiq qanday o'tkazadi, Allohning rasulining sunnatiga muvofiq qanday o'tkazadi deb turib chiroyli holatda harakatni boshlashimiz kerak. Chunki bu katta bir ibodat ekan. Shunchaki o'zimizni hozir hamma qilyapti, hamma shunday o'tkazyapti degan narsa bilan o'tkazsa bu xato bo'lib turadi. Chunki bu Allohning ne'matiga to'g'ridan to'g'ri noqurlik qilishimiz. Alloh taoloning bir ibodatini mensimaslik bo'lib, insonning iymoniga putur yetib qolishi mumkin. Shuning uchun birodarlar, mana shu narsadan o'zimizni saqlaylik, mana shu narsadan ehtiyot bo'laylik. Hammalarimiz Alloh taoloning shariatiga bilinib chiroyli amal qilib, har bir qilgan amalimizni shariat doirasida ado qilishga harakat qilishimiz kerak. Hozirgi vaqtda qaraydigan bo'lsa, birodarlar, hamma sohada muammolarimiz yetarli. Hamma sohada shar'iy jihatdan, diniy jihatdan kamchiliklarimiz juda ko'p. Mana shularni ustida ishlashimiz kerak. Chunki bizning dinimiz nasihat deydi. Ad-dinu nasihatun deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu din nasihat, ya'ni bu din doim sizga nasihat qiladi, doim bizni yaxshilikka chaqiradi, yomonlikdan qaytarib turadigan din. Siz bilan biz ummati Muhammadiyani ham eng katta fazli, siz bilan bizni eng katta fazlimiz shundaki bir-birimiz yaxshilikka yuramiz, yomonlikdan qaytaramiz. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Alloh taolo siz bilan bizni ummati Muhammadiyani fazlini mana shu oyatda bildirdi birodarlar. Diqqat qilamiz. Oyatda Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ummatlari haqida gap ketyapti. Biz haqimizda gap ketyapti. Qur'onda bizni zikrimiz ketyapti. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadiki, sizlarni insonlarga guvoh bo'lishligi uchun, insonlarni ustidan guvoh bo'lishligingiz uchun eng yaxshi ummat qildik dedi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Insonlarni ustidan guvoh bo'lishingiz uchun insonlarning ichidan sizni eng yaxshi ummat qilib tanlab oldik dedi. Ya'ni Alloh taolo bizni butun ummatni ichida, butun insoniyatni ichida, odam atodan boshlab qiyomatgacha keladigan zurriyotlar insonlarning ichida Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ummatlarini tanlab oldi. Alhamdulillah biz ham mana shu ummatni chekiramiz. Sababi nima edi? Ummati Muhammadiyani mana shu yaxshiligi nimada edi? Ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar. Oyati davomida Alloh taolo aytadiki, sizlar bir-biringizni yaxshilikka buyurasizlar va yomonlikdan qaytarasizlar. Bizning yaxshiligimiz bir-birimizni doimo yaxshilikka buyurishlik, yomonlikdan qaytarishlik. Ana shu amr ma'ruf nahi munkar sababidan birodarlar biz yaxshi ummat bo'ldik. Demak, mana shu o'tkazayotgan narsalarimizda, qilayotgan amallarimizda doimo yaxshi tarafidan munkarni ko'rsak, doimo qaytarishligimiz siz bilan bizni vazifamiz hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar, "Mani ummatim qiyomatgacha zoyil bo'lmaydi, modomiki o'rtalarda amr ma'ruf nahi munkar ko'tarilib ketmasa." Agar biz yaxshilikka buyurib tursak, yomonlikdan qaytarib tursak, albatta ana shu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlari doim xayriyatda, doim haqqi ustida bo'ladi deganlar Rasululloh. Shuning uchun birodarlar, mana shu qilayotgan amallarimizda mana shu jihatlariga qaraylik. Mana alhamdulillah nikohlarimizni chiroyli holatda o'tkazishligimiz, shariatga zid bo'lmagan holatda o'tkazishligimiz bu Alloh taoloning ne'matiga shukr hisoblanadi. Alloh taolo bergan bu nikoh degan ne'matni shukrini banda endi qanday o'tkazishganligini, qanday o'tkazishligini o'zimiz yaxshi his qilib, o'zimiz bir yaxshi tafakkur qilib, tadabbur qilib, Allohning shariatini ko'rib, Allohning shariatini eshitib, mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boradigan nikoh borasidagi, hozir aytgan nikoh borasidagi ne'matlarni tafakkur qilib,
Endi hozirgi hayotimizdagi bo'layotgan nikoh to'ylariga bir nazar solaylik. Hozirgi bo'layotgan nikoh to'ylarimizdagi bid'at xurofotlar, ixtilot masalasi, erkak va ayolning aralashishligi yoki bo'lmasa ana shundagi isrofgarchiliklar, ana shundagi o'ta xunuk holatlarni hammalarimiz yaxshi bilamiz. Shuning uchun mana shu narsalarni ehtiyotini qilib chiroyli holatda o'tkazsak, maqsadga muvofiq bu shariatni ko'rsatmamiz bo'ladi. Shuning uchun kattalarimiz, ayniqsa xonadonning egalari bunga mas'ulsizlar. Bunga mas'ulmiz hammalarimiz. Kullukum ro'in va kullukum mas'ulin an ro'iyatihi. Sizlarni hammalaringiz mas'ulsizlar va qo'l ostingizdan so'ralasizlar deydi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Mana shu jihatlarni birodarlar to'y qilishdan avval chiroyli maslahat qilib, chiroyli shar'iy jihatlarni ko'rib, shunga muvofiq o'tkazsak, ayniqsa yoshlarimiz ham har xil orzu-havasga berilmasdan orzu-havasga berilsa, u shariatga muvofiq bo'lsa berilgan. Shariatga nomuvofiq bo'lsa, undan kechishlik kerak, shariatni chegarasida yurishlik kerak. Alloh taolo bu xonadonni o'zi muborakli aylasin, nikohni o'zi barokatli aylasin, bu xonadonga keladigan kelinimiz ham qutlug' muborakli qadam qutlug' bo'lishligini va kuyovimizni iymonini, dinini yarim bo'lishligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarida bo'lishini Alloh taolo o'zi nasib aylasin. Alloh taolo hammalarimizni oqibatlarimiz mahmud aylasin. Bu to'y ham chiroyli holatda, beshikast, behatar o'tishligini Alloh taolo o'zi ta'minlasin.